vazirlar mahkamasining 182 yuz sonli qaroriga muvofiq shu bozor tamoyillariga asosan ajratiladigan ipoteka kreditlari bo'yicha uy joy yashash sharoitini yaxshilashga muhtoj oilalarga boquvchisini yo'qotgan xotin qizlarga yoki shu yoshlarga va yosh oilalarga bir qator imtiyozlar berilgan shu yuqoridagi qarorga muvofiq ularga kredit bo'yicha hisoblangan foizlarning bir qismini hamda boshlang'ich badalni bir qismini kompensatsiya sifatida to'lab beriladi bunda qishloqlarda va shaharlarda kredit bo'yicha hisoblangan foizda o'n foizdan yuqorisini toshkent shahrida o'n ikki foizdan yuqorisi to'lab beriladi hamda boshlang'ich badalni o'n foizi miqdorida davlat tomonidan subsidiya ajratiladi bu nima degani aytaylik buxoro viloyatidan bir fuqaro subsidiya xabarnomasi bor kredit olmoqchi 17 bank, uh, bunda, aylik, uh, faizne, o'n yetti foizdan bank ushbu fuqaroga kredit ajratdi bunda fuqaroni o'zi har oylik foizni o'n foiz miqdorida to'laydi davlat tomonidan yetti foizi qoplab beriladi shunda jami o'n yetti foiz bo'ladi birinchi besh yil davomida uy joyni shu uh, aytaylik boshlang'ich badali o'n besh million bo'ladigan bo'lsa misol tariqasida o'n millioni davlat tomonidan to'lanadi besh millioni fuqaroni o'zi o'z mablag'idan to'lashi kerak bo'ladi shu yengillik imkoniyatlar yoshlarga ya, o'sha ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi qatlamlariga e, yaratilgan endi o'z uz o'zidan savol tug'iladi shu fuqarolar qayerga murojaat qilishi kerak shu subsidiya xabarnomasini olish uchun ular birinchi navbatda shu adliya vazirligi huzuridagi e, davlat xizmatlari markaziga tegishli hujjatlar bilan murojaat qiladi ular tomonidan fuqaro tomonidan taqdim etilgan hujjatlar yagona bazaga kiritilib tegishli tashkilot va idoralarga yuboriladi ular tomonidan elektron ravishda bir hafta muddatda ko'rib chiqilib ruxsat berish yoki rad etish bo'yicha asoslantirilgan javoblar beriladi fuqarolarni to'rtta mezon bo'yicha amaldagi tartibga muvofiq to'rtta mezon bo'yicha subsidiya xabarnomasi ajratiladi ulardan birinchisi subsidiyaga ariza topshiruvchi va o'sha kredit bo'yicha birgalikda qarz oluvchilarning oylik daromadlari inobatga olinadi ikkinchisi ularni yashash joyiga ega ekanligi ega emasligi inobatga olinadi uchinchisi ma'lum bir toifadagi fuqarolar ya'ni yoshlar yosh oilalar nogironligi bo'lgan shaxslar ayollar daftariga kirgan temir daftarga kirgan yoshlar va yosh oilalar inobatga olinadi va to'rtinchisi uh, ularni uh, nogironligi bo'lgan shaxslar yoki surunkali kasali bo'lgan ligiinobatga olinadi shu mezonlarga muvofiq uh, o'ttiz balldan yuqori ball to'plagan uh, fuqarolarga subsidiya xabarnomasi beriladi bunda bitta narsani inobatga olish kerak aytaylik toshkent shahridan fuqaro subsidiya olish bo'yicha ariza topshirgan u yerda endi ko'rsatiladig arizada uh, kredit summasi degan joy bor ko'rsatiladigan joyi bor u yerda maksimal miqdorini belgilagan bo'lsa lekin o'rganishlar davomida Uh, ajratiladigan kredit bo'yicha uni oylik daromadi yetarli bo'lmasa oylik daromadi yetarli bo'lgan qismiga unga xabarnoma beriladi ya'ni fuqaro uch yuz o'ttiz to'qqiz millionlik kredit bo'yicha ariza topshirgan subsidiyaga lekin uni daromadlari ikki yuz millionga yetadi bank tomonidan shu narsa o'rganib chiqilib o'sha xabarnomada ko'rsatib o'tiladi ya'ni bank tomonidan ikki yuz million so'mgacha kredit ajratish imkoniyati mavjudligi belgilab beriladi